Amalaringiz assalomu alaykum. Yaxshi sizlar. Mana bugun 15 fevral. Sizlarga ham juda qatdi. Sentriga ketamiz o'g'lim bilan, Alisher bilan. Alisher o'g'lim bilan. Probkalarni tomosha qilib kelgani bor. Ha, gapiring o'g'lim. Qayoqqa ketamiz? Gapiring Alisher o'g'lim. Moshinada vabshe yurib bo'lmaydi ko'chada. Trotuarlarda ham zo'r yuradi odam. Soat abet 2:30 metroda ichida ham uncha odam yo'q. Oho, vaziyat chatoku. Внешняя сторона Садового кольца. Agar men ham bugun ishga chiqqanimda mana shular qatorida men ham turgan bo'lardim-da. Probkada bittasini mingizib olib orqaga o'tirardim. Orqadagi ham gapirmaydi. Yo, na telefonda gaplashib biladi, pasajir chiqsa. Na, bunda bir obshenie qiladi. Kamdan kam obshenie qiladi ham pasajirlar. Внешняя сторона Садового кольца. Театр имени Сатиры. Хош, слайд аслики, снегопад бусы. Кор яхса, коэффициент зор болады. А, коэффициент акаттан зор болады. Но, лекин, уны албору бөліп, бөмейдік уны албору. Hamma yo probka. 1.5 soat yozadi zakazni qabul qilayotganingizda. Lekin pa faktu 3.5 4 soatda borasiz. 4 koeffitsient bilan o'sha 5 koeffitsientni puli bo'ladi. Duvorlarga kirib bo'lmaydi. Hamma yo kuralmagan. Hamma yo tirban probka. Bunaqangi kunlar men chiqmayman. Mana bugun payshanba soat hozir gidetti 4. Undan ko'rib dedim bollarni sevji vaziyatda bir chiqib aylanib kela dedim. Bollarni aylantirib ko'chaga. Yo'lni bo'shab shanba kuni qorli kuralsa keyin chiqaman deb fikrga keldim. Ha, shunaqangi mana ko'rdilaringiz probka. Sağ bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar. Video yoqqan bo'lsa hech nima qo'ymasalaring ham mayli. Like, payk keragi yo'q. Ha, kim bes podpiska ko'rayotgan bo'lsa podpiskaga bosib qo'ysangiz bo'ldi. Sağ bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar. Bunda qanday havoda ishlash bo'lmaydi, o'z aslida. Hamma yoq qor. Sovetskiy multfilmni ko'rib yotish kerak. Adyolga o'ranib. Nima dedilar endi? Oho, qorni qaranglar yoqqanini. Hech qayoqqa bormasam ham, metta mashinada chiqarib, ustlarini tozalab oson chiqib ketadigan joyga olib chiqib qo'yishim kerak. Mana mashinada shunday qor. Skorey sevo shamol pudagan. Orqa tomondan hamma qor oldiga yig'ilgan. Zavodni qilib qo'ydim, endi chiqarmikin bu yerda. Yo'q. Qor kuraydigan kura bilan kurash kerak. Duvornidan so'rab turib. Ana hozir harakat qilib ko'raman-da.